Alaykum, va alaykum assalom, bolalar. Bugun biz sizlar bilan o'sha легендарный yo'lbokschi va bugun biz sizlar bilan FIFA o'ynaymiz. Короче, FIFA degan o'yin Robloxda yangi chiqqan bo'lsa kerak. Ha, to'lib turibdi Argentina. Mana shuni tanlaylikchi. Mana shuni futbol o'yin ekan. Давай, o'sha qatga o'ynaysizlar. Bunda qonunlarga tupurib qo'ygan joyi bor bularni. Day. Pas berib, oppale. Oppale! Ana gol urib berdim. Ungacha qiynalib o'tirishadi. Mana shunday qilib FIFAni kubogini olamiz. Давай, ketdi. Mana shunday qilib uramiz. Давай, gollarni. Shaqillatib. Bir to'pni ber, to'pni ber, to'pni ber. To'pni ber. La'nati, to'p. Vele. Argentina vele. 6-2 bo'lyapti, gollamchilar. Давай. Gollamchilar, давай, FIFA Super Score. FIFA buni o'ynash kerak-da, блядь. Ha, olib qo'ydik bo'ldi. Yonma yo'q, yonma yo'q, yonma. Voy, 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 chaq-chaq $100. Shiki shiki baba to'g'ri jalla. E, nima dedim, ey? Voy, varta kasalis. Kasal bo'lgan kasalis. Давай, bo'lamiz. Давай, давай, olib qo'ydi, olib qo'ydi. O'tirib o'ynaymiz. Bu varta nima bu? Teshik kulchami bu? Давай, varta turamiz bo'lmasa. Varta uray. Chiqib ket undan ko'ra o'ynash bilmasang. Varta ham almashib bo'lmaydi-da. Shunday botlar gol uryapti, bo'lmashlar. Bitta golni hali bir kafeda o'ynaydigan odam qaralar ahvolni. Men nima защитник qilaymi hozir, bolalar, sizlar bilan? Voy, voy, voy. Bo'ldi, men защитник man. Защитник deb saqlanib qo'ydi meni. Qo'llovchilar, endi men bor ekanman, mana shu teshik kulcha, teshik kulchani o'rtasini yopib turaman. Teshik bo'lmaydi shunda. Day, day, day. Mana, давай. Day, day. Yo'q, qandaysiga men u yoqda edim-ku. Day, bolam. Voy! Ana olib qo'ydik. Давай, day, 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 day. Pas beramiz va sirpanib kelamiz. Va yana shunday qilib, движение qilib, fachaq. E, qanday olib qo'ydi? Qandaysiga olib qo'ydi? Menga qorong'u. Давай. Ha, uchinchi golimiz bo'lamiz. Bitta like va obuna bosib qo'yinglar. Давай, давай. Давай. Like va obuna sizlardan, kontent bizadan. Давай. Qo'sh, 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 qo'sh. Va ana. Gollarni shaqillatib bular. Yo'qmi? Voy, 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 voy. Voy, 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 bax ber. Давай, uppale. Oxirgi daqiqalarda gol urolmadim. Ey, bo'lmachilar, nima gol urib bo'lmadi ya? Nimaga, yo'q, nimaga gol urolmadik biz? Ha, endi tamom boshqa bo'lsa kerak. Qaytadan bo'lsamiz bo'lamiz. Yutmagunimcha qo'ymayman. Uchalik chiqib ketamiz, давай mi? Давай bo'lmasa, obunachilar. Men kamdan kam video qilayotganim sababini keyin aytib boshlayman. Ungacha holat sizlar urinib turinglar taxmin qilib. Portugaliya. Portugaliya dedi, конечно. Dey, mana shu, mana shuni. Faqat mana shu, mana shuni bosamiz. Давай, KF bo'ldik. Endi to'p bizdan bo'ladi agar bo'lsa. Voy, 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 voy. To'p kimdan bo'lar ekan, a? O'zi aytadi. Soat 8. Har kuni soat 6da, 4da video chiqadi, bilmasizlar. Har kuni soat 4da video chiqadi. Bismillah. Давай, давай. Давай, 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 давай. Bu vaqtda yaxshi teshik kulcha emas ekan. Voy, блядь. Hoppala. Давай, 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 давай. Yugur, kuching bormi? Staminang kuchli-ku. Urmaysanmi? Давай. Давай, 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 давай. Hunt beramiz, hunt. O'zicha gol uraman deb o'yladi-da, teshik kulchani yebdi. Hey bolalar, shular kutamiz endi, gol urdi-da. Gol urolmadi, ворота shuni ham himoya qiladimi? Блядь, qanaqasiga bunday kuch? Hayrat, ketmabmiz a? Qanaqasiga? Ko'rib men ham qanday gol o'tkazmadi, shuni ochiq ворота deb. 3 ta gol ursa himoyada turaman. Ungacha men kepaman. Himoyachiman-ku men. Mana shu yerdan turaychi, kuzataychi. Staminamni ketkazmay undan ko'ra. Давай, boringlar. Orqadan boryapman. Orqadan boryapman. Men to'pni berdimmi, o'zim xatoyim o'zim tuzataman. Hech kim tuzatishi shart emas, bolalar ishlar. Давай, ворота. Давай, ворота. Hech yubordi ворота ham. Давай, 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 давай. Ish qalaysiga bu? Bu ворота mi nima bu? Gol urolmayapti. Bitta ham gol urolmayapti bolalar ishlar. Men yangi konkursimga qo'shilib qo'yilaman. Ofsayd ham yo'q bu o'yinda. Bu o'yinda ofsayd ham yo'q. Ko'ryapsiz, ofsayd, pofsayd yo'q, free kick yo'q, yiqilsa hech qanaqa qonun yo'q. Hatto throw ham bo'lmaydi. Bu ana Portugaliyani bitta o'yinchisi gol urdi. Robux VIP. Eng arzon Robuxlarni hozircha men sota olmayman. Hali meni kartam yo'q bo'limni ishlar. Men hali Robux server ochaman keyinchalik. Давай. Dey. Voy, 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 yiqitib yuborishdi meni. Давай. Men bitta gol urganman, tajribam baland. Mas senga. Bittadan ko'p gol urganman, shunchaki aytib qo'yapman-da. Men bitta gol uribsiz-u deb kulgan strikerdan yubormanglar meni. O'zim kirib ketdi-yu. Ha, to'g'ri. 3 minutdan keyin videomiz tugadi. Bu birinchi marta stop qilmasdan olingan videom bo'lsa kerak-a? To'g'rimi? Ular ushlab oldi. To'g'rimi, to'g'rimi, to'g'rimi? Albatta to'g'ri. Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Shuni bilan gol urdi-ku, qiz bola urdi. Короче, Telegram kanalimga obuna bo'linglar. Hozir konkurs ketyapti. Yutganga 80 Robux, ikkinchi o'ringa 40 Robux, uchinchi o'ringa 3x treadmill beryapti. Sizlar ulgurib qolinglar. Shuni Robloxda hikoyalarni yozib qoldirasizlar. Bo'ldi. Qiyin joy yo'q, to'g'rimi? Day, por ketdik. Biz ketdik bular bilan. Hop, yurib qolay. Shi, o'p qo'ydi. Shi, o'p qo'ydi. Давай, de. Mana shu taktikada qilmasaylik, umuman bo'lmaydi ilojisi. Ilojisi bo'lmaydi. Gol urishdi. Hoppala. Buni qaranglar, tepib qo'yapman. O'zimga kulgim kelyapti, bila, tepib qo'yapman shunchaki. Gol! Bilmayman, bila, Norvegiya. Norvegiyadan shu qizlar uradimi? Hayronman qizlarga hozir. Nima bo'lyapti deydi. Hoppala. Hoppala. Voy, qanday ushlab olyapti bu? Menga kimdir tushuntirib beradimi? Men himoyachida turaymi keyin? Блядь, umuman tushunib ham bo'lmaydi-da bularni. Mana yebsanlar, Husanov deganday gol uraman, umi? Bitta Husanovni ukasi bilaman, ikkalani. Mana senlarga. Ishi bilib pas berolmadim-ku. Shu staminam kam qolyapti bo'lmasa. Bo'lmasam o'zim yorardim. Day. Sen gol yorib berma. Voy, menga ham pas berasanmi endi? Men kachal bo'lsam. Mayli, bor umidinglar menda ekan. Men gol urishga harakat qilaman bo'lmasam. Bo'lmasam kutamiz mana ularni. Baribir kun kelib ham bo'lsa ham keladi-ku. Voy, gol urolmaskansan, nima qo'lim ko'tarsam ham qilmaysan. Bor umidinglar menda bo'lsa o'zi. Voy, voy, voy. Voy. Himoyada tursam, mana qayerda turadi ekan? Ana aytgan gol urib ketadi hozir. Po'xoy deb o'tiribdi hamma. Gol! Gol urib ketdi. Yutqazyapmiz, bolalar, obunachilar, yutqazdik, biz yutqazdik. Hamma menga edi. Men bitta gol urdim deb Ronaldoga o'xshab. Men borimcha harakat qildim. Hibla. Internet qotibdi. Короче, o'yin tugadi bolalar. Bolalar, mana shu silkani ochsanglar, mana shu silkani bossanglar, kanalimga o'tib olib, mana shu obuna tugmachasini bosib, mana shu silkani bossanglar, bolalar, dahshat narsa bo'ladi hozir, ko'rasizlar. Ishoninglar, raqsga tushiraverasizlar. Hozir men sizlarga yangiliklarni ko'rsataman, obshi qanday zo'r yangiliklar bo'layotganda. Hozir kirib olsin. Mana bosamiz shuni. Faqat shu safar. Xo'sh, mana Robux kerakmi? 20-avgustga tugaydi, shoshiling. Savolinglar bo'lsa mana shuni bosasizlar, meni lichkam chiqib keladi. O'shanga xohlagan konkurs haqida savol berasizlar yoki xohlasanglar YouTube haqida. Men sizlar aytgan videoni tezroq chiqarishga harakat qilaman. Hozircha bitta o'yinchimiz qatnashgan. Mana shu bitta odamimiz qatnashgan, albatta. Yaxshi. Mana shuni ko'p ko'rilgan. Ko'p emas, endi yaxshi, yaxshi. Normal, normal. Mana shu kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shunday qiziqarli voqealarni yozib qoldirsanglar, mana shu birinchi o'rin sizlarniki bo'lishi mumkin 80 Robux yoki ikkinchi o'rin, balkim uchinchi o'rin bo'lar. Lekin bitta narsani ogohlantirib qo'yaman. Birinchi o'rin olsanglar, akkauntinglarni o'zinglar bilan parolni kiritishinglar kerak. Biz hech qanaqa akkauntinglarni o'g'irlamaymiz. O'g'irlasanglar, xohlaganinglargacha qarg'asanglar bo'ladi. 40 Robux, 80 Robuxgacha akkauntga kirib olinadi. Mana uni shunchaki sovg'a qilib boramiz. Xayr.